Selamun aleyküm kıymetli talebeler. Navbatdagi 8-ci dersimiz fuqaro muhofazasi himoya inshootlari deb nomlanadi. Mavzuni 3 darajaga bo'ldik. Birincisi himoya inshootlarining vazifasi va ularning turlari, ikkinchisi himoya inshootlarining qurilma va jihozlari, uchinchisi tez quriladigan himoya inshootlari. Aholini muhofaza qilishning usullari bu 3 xil. Birincisi himoya inshootlariga yashirish, ikkinchisi evakuatsiya qilish, ya'ni xavfsiz joylarga ko'chirish hamda uchinchisi himoya vositalari bilan ta'minlash. Eng samarali usullari, demak, bu himoya inshootlaridir. Shuning uchun fuqaro muhofaza xodimlari xalq xo'jaligi obyektlaridagi boshpanalar va radiatsiyadan yashirinish joylarini oldindan muhandislik tadbirlari bilan rejalashtirishlari lozim. Himoya inshootlari nima? Himoya inshootlari aholini, texnikalar va moddiy mol-mulklarni tabiiy ofatlar, avariya va halokat oqibatlaridan hamda qirg'in qurollari va ularning ikkilamchi ta'sir omillaridan saqlaydigan muhandislik inshootlaridir. Himoya inshootlari bir qancha sinflarga bo'linadi. Bu himoya xususiyatiga qarab, vazifasiga qarab, qurilish muddatiga qarab, joylashishiga qarab, konstruksiyasiga qarab hamda sig'imiga qarab mana shunday sinflarga bo'linadi. Himoya xususiyatiga ko'ra esa bu boshpana bo'lishi mumkin, radiatsiyadan yashirinish joyi bo'lishi mumkin yoki oddiy pana joylar, ya'ni xandaq, okop, chuqurlik, yerto'la, shunga o'xshash narsalar bo'lishi mumkin. Mana bu himoya inshootini asosiy xonalardan biri shu himoyalanuvchilarni qabul qilish xonasini ko'rib turibsiz. Bu yerda, demak, 2 qavatli, 3 qavatli so'rilar o'rnatilgan bo'lishi mumkin. Ko'p qavatli binolar podvalda joylashgan radiatsiya yashirinish joylari. Mana shu yashash turar joy binolarini pastki podvallarni ham mana shunday jihozlar radiatsiyadan yashirinish joylar sifatida foydalanish mumkin. Bu oddiy pana joylar. Bu armiyada xizmat qilganlar bilishi mumkin, demak, okop qaziladi, yer qaziladi. Uning chuqurligi kamida 1.8 metr yoki 2.1 gacha bo'lishi mumkin. Yuqori tepa qismining kengligi 1.2 gacha, 1 metrdan bo'lishi mumkin, 1 metr yoki 1.2 va pastki qismi 0.8 metrdan kam bo'lmasligi lozim. Har bitta yashirinuvchiga 0.5 metr joy ajratiladi. Bu 10tadan 40 ta odamgacha tayyorlanishi mumkin. Albatta, buni ham 2 joyida, demak, kirish chiqish eshiklari qo'yiladi. Bu ochiq hamda yopiq holatda ham qilinishi mumkin. Shu o'zimizdagi mavjud vositalarni qo'yib, ustiga turpoq tortilsa, bu yopiq inshoot sifatida foydalaniladi. Suv o'tmasligi uchun chekkalardan ariqchalar qoldiriladi. Ichiga suv o'tgan taqdirda ham oyoq ostidan chuqurcha ariqcha qazib qo'yiladi. Himoya inshootlarining vazifasiga ko'ra deb aytdik, bular bo'lishi mumkin aholini himoya qilish uchun, tibbiy muassasa uchun hamda boshqaruv punktlari uchun yoki boshqaruv idoralari uchun mana shunday vazifalar yuklatilgan. Qurilish muddatiga ko'ra oldindan qurilgan yoki zarur paytda qurilgan himoya inshooti bo'lishi mumkin. Oldindan qurilganlari, demak, reja asosida oldindan xavf bo'lish ehtimoli bor joylarga quriladi. Zarur paytdagisi esa shu favqulodda vaziyatni yetib kelish yoki favqulodda vaziyat bo'lish ehtimoli bilingandan keyin mana shu joylarga aholini yoki ishchi xodimlarni muhofaza qilish uchun mana shunday inshootlar quriladi. Joylashishga qarab binolarning yerto'lasi bo'lishi mumkin yoki alohida qurilgan bo'lishi mumkin. Konstruksiyasiga ko'ra yopiq turdagi inshootlar hamda ochiq turdagi inshootlar bo'ladi. Yopiq turdagi inshootlarga bu boshpanalar radiatsiyadan yashirinish joyi, ochiq turdagilarga esa xandaq, chuqurlik, okoplar kiradi. Mana binolar yerto'lasida
joylashganligi rasmi. Ustki qavatida demak bino inshoat, ma'muriy bino bo'lishi mumkin, turar joy bo'lishi mumkin va pastki qavati himoya inshoat sifatida qurilgan. Bu alohida qurilganlari. Mana alohida qurilgan boshpana. Bu yerni xususiyatdan qarab yer ostida bo'lishi mumkin, yer ustida bo'lishi mumkin yoki bir qismi yer ostida, bir qismi yer ustida bo'lishi mumkin. Shu yerni xususiyatdan chiqib, suv, yer osti suvlari o'tmaydigan bo'lishi kerak. Bunga sharti qazilganda yer osti suviga 60 santimetr yetmasligi lozim. Mana shunday shart qo'yiladi. Va usti yopilib, yuqori bosim zarba to'lqinlariga bardosh beradigan qilib quriladi. Sig'imiga ko'ra 3 xil turga bo'linadi. Bu kichik 50 dan 600 tagacha yashiruvchilarni qabul qiladi. O'rtacha 600 tadan 2000 tagacha yashiruvchilarni qabul qiladi hamda kattalari 2000 tadan ko'p yashiruvchilarni qabul qilishi mumkin. Ba'zi adabiyotlarda bu raqamlar kichikroq ko'rsatilgan. Hozirgi yangi qabul qilingan raqamlar mana shulardan iborat. Mana boshpana bo'lmalari nimalardan iborat bo'ladi? Birinchisi germetik eshik, shu tashqaridagi zaharlangan havoni ichkari kirmasligi uchun. Ikkinchisi dahliz yoki tambur deyiladi. Uchinchisi sanitar bo'lmasi. To'rtinchisi odamlarni joylashtirish uchun asosiy xona. Beshinchisi zaxira chiqish joyi. Oltinchisi filtr ventilyatsiya kamerasi. 7-si tibbiy xona, 8-si oziq-ovqat uchun ombor. Bu oxirdagi ikkisi qurilmasligi ham mumkin. Buni shu sharoitdan kelib chiqib, o'sha maydon iloji bo'lsa shular sir quriladi. Zaxira chiqish eshiklari bino balandligini yarmisidan keyin chiqadigan qilib quriladi. Agar shu bino vayronaga uchrasa ham o'sha chiqish joylari bekilib qolmasligi kerak. Bu asosiy eshiklar bekilib qolgandagina ishlatiladi. Mana germetik eshik metaldan tayyorlangan, qalin, yuqori bosimga hamda turli xil zaharli gazlar yoki nurlanishlar kirmasligi uchun germetik qilib qurilgan bo'ladi. Bu birinchi eshikdan kirgandan keyin ichkaridagi ko'rinib turibdi, bu dahliz eshigi yopiq holatda bo'ladi. Birinchidan kirib, yashiruvchilar kirib bo'lgandan keyin bu tashqi eshik yopiladi va ikkinchi eshik ochiladi. Bu tashqaridagi zaharli havo yoki nurlar to'g'ridan-to'g'ri ichki bo'limlarga kirmasligi uchun qilingan. Mana germetik eshik, asosiy xona, filtr ventilyatsiya kamerasi alohida qurilgan boshpana bo'limlarida ham barchalarda bo'ladi. Boshpana bo'limlari asosiy va yordamchi xonalarga ajratilgan. Asosiylariga yashiruvchilarning bo'lmasi hamda tambur kiradi. Yordamchilariga filtr ventilyatsiya kamerasi, dizel elektrostansiya xonasi, sanitar bo'lmasi hamda chiqish zaxiradagi chiqish kirish joylari bu yordamchi xonalar. Dizel elektrostansiyasi asosiy elektr liniyasi uziladigan bo'lsa, demak shu avtonom ichkarida elektr nuri ishlab chiqarish uchun mo'ljallangan. Filtr ventilyatsiya kamerasi tashqaridagi havoni filtrlab ichkariga beradi. Sanitar bo'lmasi tushunarli, demak tibbiy yordam ko'rsatish uchun berilgan. Mana bu o'quv mashg'ulot joyi sifatida ham foydalanish mumkin tinchlik davrida. Tinchlik davrida foydalanish mumkin. Shunda demak yer osti bino inshootlari, metro, yer osti yo'laklari ham mana shu himoya inshootlari bino sifatida ishlatilishi mumkin. Hozirgi zamonaviy katta savdo majmualarining avtoturargoh joylari ham zarur holatlarda ishlatiladi. Mana filtr ventilyatsiya kamerasi havoni tozalab beradi. Mana ikki xil usulda tozalaydi. Birinchisi havoni faqat changdan tozalaydi, ikkinchisi zaharli havolardan. Qizil va o'sha zaharli havo nurlardan tozalab beruvchisi.